Farg'ona viloyatining Toshloq tumanida Yunon Rum kurashi bo'yicha xalqaro turnir o'tkazildi. Mazkur musobaqada mamlakatimizning yosh polvonlari bilan birga qo'shni davlatlardan kelgan 600 nafardan ziyod sportchi sovrinli o'rinlar uchun bahs yuritdilar. Müsabakanın tantanalı açılış marasımında söz olgeler, bugün yurtumuzda olimpiyada oyları tasnifiye kiruvçi spor turlarını rivojlantirish, sporçilarga zarur şaraitlarını yaratib berish, milli terma jamoamiz safiga kuchli polvonlarni jalb qilish maqsadida olib borilayotgan samarali ishlar haqida to'xtalib o'tishdi. Hamda kelgusida ushbu sportchilar orasidan ham olimpiyada yulduzlari yetishib chiqishiga umid bog'lashdi. Shundan so'ng qiziqarli bahslarga start berildi. Musobaqaga polvonlarning jiddiy tayyorgarlik ko'rib kelganliklari bellashuvlarni yanada qiziqarli va murosasi o'tishini ta'minladi. Musobaqamizni tashkillashdan maqsad O'zbekistonda Yunon Rum sportini rivojlantirish, olimpiada cho'qqilariga chiqadigan yosh avlodni tarbiyalash. Hozir 50dan ziyod Toshloq tumanini o'zidan sportchilarimiz qatnashyapti, yaxshi kurashlar olib borishyapti. Biz ishonamiz, biz shu Toshloq tumanida sportchilari ham yaxshi natijalar ko'rsatib, musobaqa g'olibiga aylanishadi. 3 gün devam etken birleşiklerde 2008-2009 yıllarda tuğulgan polvonlarının imkoniyatı sınavdan o'tkazildi. Ayniqsa Farg'ona, Andijon, Toshkent viloyatlari, Toshloq tumanidagi bolalar va o'smirlar sport maktabi tarbiyalanuvchilari. Qolaversa Jahongir Aliyev boshchiligidagi jamoa a'zolarining chiroyli tarzdagi kurashlari ishqibozlarda katta taassurotlar qoldirdi. Natijalarga ko'ra Sher Muhammad Alijonov, Zikrullo Ortiqaliyev, Muhammad Bilol Tohirov, Diyorbek Matxoliqov va boshqalar g'oliblar qatoridan joy olishdi. G'oliblarga Toshloq tumani hokimi kubogi, diplom medallar ve estalik sovg'alar topshirildi.